Abdullah İbni Umar. Kendisiymiş. Abdullah İbni Umar'da kim tanıyın? Ha, Resulullah'ı kim buladı? Resulullah'ı kaynağı buladı. Sizler deyim kaynağı değil mi? Taşkent'de kayın dedim. Kaynağı buladı. Ey Resulullah'ın sahabası, bizge nasihat kılın dedi. Biz şüphedge geldik, ne maksak yakışı buladı. O kişi ettiler ki, men Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam'dan eşitken ben, kim şu joyga kelsa tavofni ko'paytirsin. Kim Ka'bai Muazzamani bir marta tavof qilsa va maqomi Ibrohimda namoz o'qisa, Alloh taolosh u odamni hamma gunohini kechirib yuboradi dedilar. Men shuni Rasulullohdan eshitganman dedilar. Keyin yana bir gap aytdilar. Kim mana ichingizda yoshi katta odamlar borsizlar. Kim Ka'bani tavof qilib turib, oyoqlari charchasa, Alloh taolo shu oyoqlarni jannatda dam oltiradi deganlar. Odam zotni oyog'i qayerlarda charchaydi? Bozorlarda charchardi odatda. Yosin surasida bir oyat keladi. Inna nahnu nuhyil mauta va naktubu ma qaddamu va asarohum. Biz o'liklarni qaytadan tiriltiramiz va ularning qilgan ishlarini yozamiz, qadamlarini qadamma qadam sanab qo'ygan bo'lamiz deydi. Hozir shu Ka'bai Muazzamaga mana bu oddiy kiyimda kiysa kirsangiz, tepada tavof maydoni bor. Bir aylanib o'tishlik 900 qadam chiqadi. Bu joyda bir namozga 100 ming namoz savob beriladi. A? Shunday mi? Bir namozga 100 ming namoz savob beriladi. Tavof paytida bir qadam bir namozdan afzal bo'ladi. Hop. Bir kunda bir marta tavof qilaman deb o'zingizga vojib qilib oling. Shuni qilmasam bo'lmaydi. Bir kunda bitta qilaman. Tavof alohida mustaqil ibodat bo'ladi. Tavofni tugatasiz, namoz o'qiysiz. Namoz o'qigandan keyin Robbingizga ayting. Ey Robbim, mana shu ibodatimni sen uchun qilgan bo'lsam, agar shuni qabul qilgan bo'lsang, savobini otamga berdim deb ayting. Bola otasiga bir sovg'a qilsa, ota qancha xursand bo'ladi? Ona qancha xursand bo'ladi? O'g'li bir ro'mol olib bersa, onalar shu ro'molni o'raydi, boshqasini hammasini tashlab qo'yadi. O'g'lim olib bergan deydi. Hammasidan shirini, hammasidan chiroyli shu bo'ladi. Vafot qilgan onasini qabriga bitta tavof borsa qanday xursand bo'ladi? Payg'ambarimiz alayhissalom aytgan ekanlar, qaysi bir farzand o'lgan otasi uchun haj qilsa, Alloh taolo shu bolaga bir qul ozod qilganni savobini beradi. Nimaga bilasizmi? Alloh taolo otasiga yaxshilik qilgan bolani yaxshi ko'rib qolar ekan. O'zingizni hajingiz, umrangiz qabul bo'ldimi, qabul bo'lmadimi, Xudo biladi. Ammo otasi uchun qilsa, Alloh yaxshi ko'rib shu bandasini bir qul ozod qilgan savobini beradi. Otasigachi, bu kishi xato nuqsonlar bilan haj qildi, umra qildi. Alloh taolo mukammal qilib berar ekan. Bitta mukammal hajni savobini berar ekan.